Umr senlarni deb yashab keldik. Ey yig'lama ya. Kinoga nimasiga yig'laysan? Men ketdim, mollarga qarab kelay. Bechoram taqboqbachon. Mollarini rohatini ko'raman. Qanday bo'lyapti? Yig'ladingizmi? Yo'q, e, ko'zimga buji kirdi. Ye, qayoqqa? Ichga o't olib kelib. Chiya bu o'zimi? Bilmadim. Mujik Salamaxon, mujik. A? Yig'ladingmi erkak? Ha yo'q, ya bitta kinoga yig'lamayman-ku dada. Voh voh voh. Ye. Ha ha ha. Ichim og'rib chiqib kelay. O'zbek qilasanmi ish qilib? Voh voh voh. Shunaqa ham yig'lab ketgan kuyni o'yladim, onasini emsin. Bechora Ahmad vachchani xotiniga rahmi kelib ketdi.